franchayzerni monetizatsiya manbalarini ko'rib chiqsak. Chunki franchayzi faqat bitta narsa ko'radi. U bir marta o'sha paushalni vznos deyasiz, boshda qalin pulni beradi. Va keyin oy-moy, как абонентский плата deymiz, оборотdan qanchadir foizini berishini ko'radi. Undan tashqari, franchayzer sirlarini ochaylik, ya'ni bekitilgan anaqalar foydalari bor. Ko'zga ko'rinmagan nima foyda manbalari bor, daromad topish manbalari bor. Franchayzer, ya'ni franchiza bergan, biznes sotgan, franchizani sotgan taraf aytganingizdek qalin pul oladi, keyin har oy kelishuviga qarab savdodan oladi. Undan tashqari, biznes sohasiga qarab, agarda aytaylik, restoranni biznes bo'ladigan bo'lsa, produktni polnisi o'zi poставлять qilib berishi mumkin. Go'shtni ham o'zini ko'pchilik nimalarda, o'shanday restoranni borlarda o'zini hatto o'sha nimasi bo'ladi. Suyib, mol suyib sotadigan joylargacha bo'ladi. Halolligi ta'minlash uchun, deylik. O'sha tomondan ham o'zini marjalari bo'ladi, ya'ni mahsulot yetkazib beryapti. U yerdan ham определённый marja olyapti. Undan keyin IT texnologiya avtomatizatsiya qilib ba'zi firmalar o'zini ERP sistemagacha bo'lgan yoki o'sha avtomatizatsiya sistemasini qilyapti. U alohida kichik bir biznesga aylanyapti ba'zi joylarda. Kengayib ketgan mana shu Dodo Pizza'ga o'xshagan joylarda. U yerdan ham bir daromad topib kelyapsiz. IT ERP sistemasini kengaytiryapsiz. Uni obslujvaniyasi bor, uni sotuvi bor, boshqasi bor. O'sha mahsulot tomonida, ko'p mahsulot tomonida. Undan keyin, demak, mebel targ'ovi oborudvaniyalar ham ba'zilar aytayaptiki, mandan olasan deyapti. Hatto aytaylik, McDonald's aytayaptiki, mandan deyapti. Masalan, aytaylik, qaysidir Yevropaning davlatidan olasan deyapti. Shunaqa nimalar ham bor. Bo'lmasam bermayman deyapti. Zo'r, ya'ni oborudvaniya orqasidan olayapti. Qaray, bu yerda, misol uchun, remont qilib beryapti-da, remontni ichida ham foydasi bor. Uni ichida bor. Mahsulot beryapti. Stol stulni ichida foydasi bor, o'sha remont qilib foydasi bor. Undan tashqari, masalliqlar foydasi bor. Masalliqning ichida foydasi bor. Ya'ni o'sha mahsulotni pastavka qilib beryapti. Yana qatta. Avtomatizatsiya texnologiya qo'yganda uni ham foydasi bor. Zo'r, avtomatizatsiyadan ham qanchadir abonentskiy plata to'laydi. Reklama uchun ham to'laysan deb shart qo'shishi mumkin. Reklamani aytaylik, reklamani man qilaman deydi, san to'laysan deydi. Zo'r. Bu yerda marjani tushunib, reklamadan ham foydasi bo'lishi mumkin. Zo'r. Aslida nimalari nimasiga ko'ra, ya'ni biznes sohasiga ko'ra juda ham ko'p monetizatsiya shakllari bor. Bu bittasini misol tariqasida ko'rdingiz siz.